oksidlanish daraja oksidlanish qaytarilish oltinchi test elektron konfiguratsiyasi ikki sakkiz o'n sakkiz bir. ya'ni 1 qavatda 2 ta elektron 1 s 2 2 qavatda 2 s 2 2 p 6 8 ta elektron 3 qavatda 3 s 2 3 p 6 demak 3 d 10 18 ta elektron 4 qavatda 4 s 1 1 ta elektron bo'lgan element endi to'lish tartibi bo'yicha 4 s 1 uch d o'ndan birinchi keladi o'shai uchun buni joyini almashtirib yozsak ham bo'ladi demak to'rt s bir uch d o'n deb ya'ni oxirgi elektron d ga kelgan va d element bo'lgan bo'lishi kerak ushbu element d element ya'ni elektron sakrash mavjud bo'lgan d element bu mis hali mana bu to'rts bir to'rttas ikkiga to'liq to'lmasdan d to'qqiz bo'lib turgan joyda to'rttas ikkidan bitta elektron uchda to'qqizga sakrab o'tadi va uchda o'n holatda keladi agar elektronlarni qo'shib mana bu yerdagi hamma elektronlarni qo'shib nechinchi elementligini topadigan bo'lsangiz bu misga to'g'ri keladi yigirma to'qqizda chiqadi yigirma to'qqizinchi element bu mis bo'ladi demak misni eng yuqori oksidlanish darajasi bu plyus ikki plyus ikki bu d variant